shom safari rohib buhayra fil hodisasi sodir bo'lganidan beri o'n ikki yil o'tgan edi har yili yoz mavsumida shom qishda esa yaman tomonlarga safarlar uyushtirilar karvonlar jo'natilar shu tariqa savdo sotiq tijorat ishlari yuritilar edi ammo yo'l hech vaqt xavf xatarsiz bo'lmasdi tashqari ya'ni harom oylari zulqada zulhijja muharram va rajab oylari haram oylari harom deb aytiladi o'sha oylardan boshqa vaqtda qilingan safarning safarlarda kunning barcha yigirma to'rt soati ichida ham qaroqchilar hujumiga uchrash hech gap emasdi shuning uchun doimo bunday hujumga tayyor turish lozim edi bundan tashqari karvonning butun safar davomida batartib yo'l yurishini tashkil etish va ta'minlash to'xtash va yo'lga chiqish paytlarini belgilab olish yo'lda uchraydigan qabilalar bilan uchrashib ularning ko'magidan foydalanish uchun bir yo'lboshchiga ehtiyoj bor edi shu munosabat bilan qurashilarga so'zi o'tadigan hurmat va e'tiborga loyiq bir kishi karvonga boshliq etib tayinlanardiei darajadaar olinardi bu yo'l karvonboshilik mas'uliyati abu tolibning zimmasiga tushdi abu tolib kuchli hayajon ichida edi chunki savdo sotiq bilan shug'ullanadigan qurashi borki uning karvonda ozmi ko'pmi hissasi bo'ladi makkadan chiqilgandan keyin nari berisi bilan biror ikki oy davom etadigan bu safar paytida karvonga yetadigan har qanday ziyon zahmat uchun u javobgar bo'lishi lozim bundan tashqari mana to'rt yildirki biron kun ham ajralmagan suyukli jiyanidan uzoqda bo'lishini o'ylardi dastlab muhammadni o'zi bilan olib ketmoqchi bo'ldi ammo shu kungacha bironta ham karvon turli tahlikalarga bosqinlarga uchramasdan yo'l bosganini hech kim bilmaydi yirtqich hayvonlarning hujumiga ham duch kelish mumkin edi shular haqida o'ylar ekan uni olib ketish bila turib xavfga qo'yish bilan barobarligini his etdi ikkinchi tomondan jiyaining yo'lborguvchi nigohlariga dosh berolmas ammo safarning og'ir bo'lishi mumkinligini yo'l qiyinchiliklarini o'ylab uni tashlab ketishni afzal hisoblar edi abu tolib to ketadigan kunlarigacha taraddudlanib yurdi karvon yo'lga chiqadigan kun endigina tong otgan edi aka ukalar abu tolibni kuzatgani keldilar necha kundan beri uni ikkilanishga majbur etgan jiyani bir burchakda qimsinib turardi uning ham borishi yoki shu yerda qolishi haqida shu choqqacha biron og'iz gap aytilmagan hamma narsa tayyor bo'lgach abu tolib aka ukalari opa singillari bilan xayrlashdi bolalarining nihoyatda nurli jiyanining yonoqlaridan o'pdi sizlarni xudoga topshirdim deya tuyasiga mindi shu payt muhammad tuyaga yaqinlashdi va uning jilovidan tortdi ma'sum nigohlarini amakisiga qadadi meni ham yoningizga oling amakijon meni tashlab qayoqqa ketyapsiz kimga tashlab ketyapsiz meni o'zini zo'rg'a tutib turgan abu tolib ortiq dosh berolmadi qani min tuyaga Sene ham olib ketaman qarindoshlari bunga rozi bo'ladiganga o'xshamasdi bunday bir kichkina go'dak yo'l azobiga qanday chidaydi qolaversa safar chog'ida duch kelishi mumkin xavf xatarlarni o'zing ham juda yaxshi bilasan ku ammo men unga yo'q deya olmayman bolani bila turib olovga tashlay olmaysan abu tolib o'girildi qani amakilaring ammalaring nima demoqdalar dedi muhammad tuyaning jilovidan mahkam ushlab olgan ko'zlari namli istagida qat'iy edi abu tolib yana qarindoshlariga qaradi olib ketaman dedi bo'lmaydi ey abu tolib aslo rozi emasmiz xudo haqqi qarorim qat'iy endi undan hech ham ajralolmayman shundan keyin qo'lini uzatdi sevinch bilan uzatilgan kichkina qo'llardan ushlab tuyasiga mingashtirdi va kutib o'tirmay yurishga farmon berdi karvon sekin asta yo'lga tushdi orqada qo'llar silkinar edi muhammadga yaxshilab qara ey abu tolib oy borib omon qaytinglar rashidun Madhiya, kabi ovozlar bir biriga qo'shilib ketdi kun tikkaga kelganida bir necha vodiydan orqada qoldirgan karvonga ilk bor to'xtash amri berildi jazirama issiq taftidan qaytguncha shu yerda dam olinib so'ngra yana yo'lga chiqiladigan bo'ldi qalay o'g'lim yo'l yoqdimi siz bilan birga ekanman yoqmasin amaki o'tirdilar bir necha dona xurmo yedilar abu tolib jiyanining ustiga choyshab yopdi qani endi bir oz mizg'ib oling chi jigarim dedi siz amakijon men karvonni ko'zdan kechirib chiqaman so'ng yotaman shundan keyin unga orom tilab karvonni tekshirgani o'rnidan qo'zg'aldi tuyalar cho'kkan hamma bir tarafga tizilib o'tirar edi abu tolib soqchi tayinlashni lozim ko'rmadi chunki hozir harom oylari edi bu mavsumda qaroqchilar hujum qilmasdilar aylanib keldi cho'kkan tuyaga suyanib o'tirdi va shu holda uxlab qoldi uxlayapsizmi amakijon abu tolib jiyanining yoqimli ovozidan uyg'onib ketdi atrofiga nazar tashladi hamma o'rnidan turgan uni poylab turar edilar darhol u ham turdi tuyasiga mindi jiyanini orqasiga o'tqizdi yuramiz dedi yurish boshlandi quyoshning tafti qaytgan edi nafas olsa bo'ladigan darajada issiq birozdan so'ng latif bir shabada esa boshladi kun botgach yurish yanada zavqli bo'ldi yo'lovchilar charchog'ini yoyish uchun xursandchilik qilishni istashardi she'rlar sharqiylar o'qildi qo'shiqlar kuylandi tuyalar ham o'z navbatida she'r ohangiga mos ravishda shaxdan odimlab yurdilar zotan tong saharda va kechki paytlarda yo'l yurish ancha oson edi safar davomida yo'lovchilar u yoki bu yoqdan gaplashib borishdi o'tmishda bo'lib o'tgan achchiq chuchuk voqealarni eslashar edi abu tolib yelkasiga bosh qo'yib uyquga ketgan jiyanini to'yib orom olsin deya karvonni to'xtatdi soqchilar qo'yildi karvon ahli hordiq chiqara boshladi abu tolib ham ko'zlariga kelgan uyquni yengolmay jiyanini yoniga cho'zildi tongda yuklar tuyalarning ustiga ortildi yana yurish boshlandi sherlar qo'shiqlarga ulandi kun kelguncha ancha yo'l bosib o'tildi musiqadan juda xushlanadigan tili bilan gapirolmasalar ham qo'shiqni ohangiga ko'ra og'ir og'ir yoki tez tez hatto yugurish darajasiga ham odimlab tuyalar qumlarga bota bota yo'l bosar ustlaridagi yo'lovchilar chayqalib chayqalib borar edilar uzoqda bir tepalik ko'rinadi tezda undan oshib o'tishadi ikkinchi uchinchi tepaliklar shu tariqa ortda qolaveradi to'rt taraf ham qum chang to'zon tuproq daqiqa sayin tobora kuchliroq qizdirayotgan quyosh qush uchsa qanoti odam o'tsa oyog'i kuyadigan bunday sahroda biror kishini yiqitishi suvsizlikdan telbaga aylantirishi hech gap emas edi yolg'iz alloh biladi yuz yillardan beri bu qumlar necha ming martalab quyoshning ayovsiz harorati tufayli olov otashga aylangan qanchadan qancha yo'lovchilarning qonini miyasiga uradigan darajada qizdirgan saldan keyin esa kech tushib havo ustida yotganlarni sovuq qottirgan edi yo'lda davom ettirarkan sayyohlarning yuz ko'zlariga chang botdi tashnalikni bosish uchun meshlardagi suvdan oz oz ichildi safarimiz yaxshilik bilan tugamasa kerak dedi to'satdan yo'lovchilardan biri boshqasi uning yuziga tikildi nega bunday deyapsan tinchlikmi o'zi but olish esdan chiqibdi ku ha ya to'xtachi balki biron kishi olgandir safar tashvishi bilan bo'lib yodimizdan ko'tarilibdi nahot ikki kun deganda esimizga kelsa ha deb kuyunaverma bordir bironta but olgan kishi oqshom oh, payti to'xtashga amr berilgach abu tolib jiyanini ham olib yuz kishidan kam bo'lmagan karvonni ko'zdan kechirib chiqmoqchi bo'ldi musofirlar uch besh kishilik guruhlarga bo'linib o'tirishardi yemishlari xurmo ichmishlari sut edi bir necha kishi tuyasini sog'ish bilan ovora ammo o'rtada sut sog'iladigan idish yo'q to'g'ridan to'g'ri qumning ustiga sog'ilmoqda edi bular nima qilishyapti amakijon qani ko'raylikchi abu tolib vaziyatni tushungandek bo'ldi sanam olib kelgan hech kishi yo'qmi deb so'radi oralaridan bittasi boshini ko'tarmay javob berdi hech kimda yo'q yetarli miqdorda sut sog'ilgach yerdagi um tuproqdan loy hosil bo'ldi ehtiyotkorlik bilan olindi so'ngra shakl yasala boshlandi ozmi ko'pmi butga o'xshagan bir narsa hosil bo'ldi o'rtaga qo'yildi keyin odamlar uning atrofida boshlarini yerga qo'yib sig'ina boshladilar but yasalgani haqidagi xabar butun karvon bo'ylab tarqaldi sal naridagilar ham kelishdi o'zqirq kishilik bir olomon to'plandi hammalari mana shu loy sanamning qarshisida boshlarini yerga qo'yib sayjda qilishar kaftlarini ochib unga yolvorib atrofida gir aylanishar edi har biri aqli joyida qilgan ishini biladigan odamlar edi bu ayanchli ahvolga achinmasdan iloj yo'q edi bu notavon odamlar o'yin o'ynamayotgan edilar ammo yosh bolalar ham bunday holga rozi bo'lmaydigan bir ish bilan mashg'ul edilar toat ibodat bir muncha vaqt davom etdi shundan keyin birin ketin tarqaldilar birov yerga choyshab to'shadi yana birov tuyasiga suyandi shu tariqa qattiq uyquga ketdilar u yerdan jilgan ikki kishi orasidagi mana bu suhbatni eshitganlar bo'ldi yaxshiki bunday bir chora topildi o'ziyam rosa sog'ingan edim butimni yaxshisi o'zimning butimni olib yuraman endi u siz qilingan ibodat ruhimni yengillashtirmadi mening aslida shunday ya ammo nima qilasan safar deb qo'yibdilar buni butlarimiz shuni hisobga olib bizni ma'zur tutsalar ajab emas karvon ahlining ko'pchiligi shu fikrda yakdil edi maza qilib uxlashni ma'qul ko'rgan bir yigit bilan butga sig'inib kelgan birodari orasida esa shunday hangoma bo'lib o'tdi borganingda yaxshi bo'lardi odamning ruhi yengil tortadi men yengil tortmas edim nimaga axir o'zing o'ylab ko'r tuyani sog'dilar susti bilan qorgan loydan vaqtinchalik but yasadilar sig'inib bo'lishgach bir burchakka otdilar shunday emasmi ha shunday men bunday butga sig'inishni istamayman nimalar deyapsan o'zi nimani eshitgan bo'lsang shuni ammo bunday deyishing to'g'ri emas safarda bo'lsak boshqa ilojimiz yo'q axir yo'limiz xavf xatarga to'la boshimizga biror falokat tushmaydi deb hech kim kafolat berolmaydi shu loy sanamga sig'insak keladigan balo daf bo'ladimi baribir sening fikring noto'g'ri makkada sig'inganlarimiz ham yog'och parchasi emasmi shundaylikka shunday kuya ammo ular ota bobolarimizdan qolgan ilohlar ularning qarshisida bunday narsalarga eska kelmaydi ular haqiqiy iloh bo'lmasalar ota bobolarimiz ularga sig'inisharmidi ertaga bizning farzandlarimiz ham shunday deydilar shunday derlar ham ammo sizlar bu ishga yengil yelpi qarayapsizlar shunchaki qo'l bola yasab olgan loybutni iloh demoqdasizlar ertaga uyga qaytganimizda bizning bu ishimizdan xabardor bo'lgan xubal ne deydi lot uzzo manot isof noila kabi ilohlarimiz nima derkan yo'q azizim masala sizlar o'ylaganchalik masalasi emas yo yo butni yoningda olib yur bunday ibodatga chek qo'y agar masalaga chuqur yondashsak butni bu yerga olib kelishimiz ham unga bo'lgan hurmatsizlik emasmi olamiz qo'yamiz yana olib yuramiz so'ngra qoshida bosh egib sig'inamiz undan yordam so'raymiz suhbat shu yerda bo'lindi chunki aql bilan o'ylab ko'rganda bu masala tobora boshi berk ko'chaga kirib qolayotgan edi ilohlar haqida bilib bilmay munozara qilib boshqa boshga balo orttirgandan ko'ra suhbatni shu yerda tugatish afzal ko'rildi kun shu payt tush payti to'xtashga amr berilgach yo'lovchilar o'nggu so'lga yoyildilar birov ehtiyoj yuzasidan xilvatroq joy qidirar birov yuklarini tushirar birov esa to'rvasidan chiqargan xurmoni yer edi tuyalar o'z holiga tashlab qo'yilgan deyarli hech kimning ishi yo'q yo'lga chiqilgandan beri hali tuyasiga bir qultum suv bir kaft yem bermaganlar ham bor edi chunki bu jonivor yeyish ichish masalasida eng sabrli nima berilsa shunga qanoat qiladigan o'n kungacha yemay ichmay yo'l yura oladigan beozor bir hayvon edi shu bois biror kimsa ham tuyasining och yoki tashnaligi haqida o'ylamasdi shu asnoda atrofga tarqalganlarning biri qo'lida chiroyli bir shakli keldi ko'rganlar rosa suyundilar endi kechqurun tuya sog'ib loy qorib but yasashga hojat qolmagan edi chunki butning o'rnini bosadigan yaxshiroq bir vosita topildi har holda bir odamning qornini to'ydiradigan sut behuda sarf bo'lmaydigan bo'ldi balki haqiqatan ham bir ilohdir bu bu gapni toshning ustidagi changlarni artayotgan birisi aytgan edi boshqa biri uning ehtimolini tasdiqladi balki bizga butun safar davomida sig'inishimizga bemalol yetadi bu lot bu but tozalangan tosh xurma bilan yuklarning orasiga joylashtirildi kechqurun dam olish uchun to'xtaganlarida u o'z vazifasini bajarishi kerak bo'lardi bir necha soat davom etgan qaylula uyqusidan so'ng yuklar tuyalarning ustiga ortildi yana yurish boshlandi yana qator qator tepaliklarni oshib o'tildi quyosh tepalab orqasiga berkina boshlandi endi eng oldinda ketayotgan tuya cho'ktirildi ustidan sakrab tushgan odam bir necha qadam oldinda qum ustida yotgan chiroyli bir toshga qarab yugurdi mana haqiqiy sanam mana haqiqiy iloh deb qichqirdi yana tuyasiga mindi sal orqaroqda kelayotgan birodari unga yetib oldi ko'rsat qani og'ayni dedi qaradi haqiqatan ham chiroyli bir tosh edi rangi ham o'zgacha edi hamma tomoni sipsilliq mukammal o'xshardi bboyagi yigit qo'lini yuklarning orasiga tiqdi yerdan chiqargan toshga qarab, turgach otib yubordi bu tosh tushki dam olish paytida topilgan va butun safar davomida but deb tan olingan tosh edi kim biladi balki bir bosh boshqa yo'lovchi ham uni topar tangri deb o'z qabilasiga olib ketar yoki safar tugagach irqitib yuborar safar yana bir necha kun davom etdi nihoyat bir kuni qoq tushda to'xtash amri berildi soyasidan panoh topish mumkin bo'lgan bir necha daraxt qoshiga ge yetib kelindi oldinda bir bino ko'rindi bundan avval ham shu yerdan o'tgan yo'lovchilar bu yerda hech kim bilan yuz ko'rishmaydigan bir rohib yashashini bilardilar yana bu qovog'i soliq odamning go'shasi oldida dam olishga to'xtadik deganlar eski tajribalarigaibfikr bildirdilar buhayra donishmand dindor kishi edi kichik yoshidan boshlab u maslakning etagidan tutgan o'z ishiga sodiq bir odam edi necha yillardan beri shu ibodatxonada uzlatda yashaydi kelgan ketganlarga band nasihat qiladi o'zi kirgan yo'lga da'vat etadi buhayraning ibodatxonasi makka shom yo'li orasida qad ko'targani bois ayniqsa yoz oylarida bu yerga ko'plab karvonlar qo'nib o'tardi buhayra ibodatxonaning shundayligicha yonidagi daraxtzorda to'xtab dam olishni odat qilgan karvonlarning oldiga borar ular bilan suhbatlashar ammo ular rohibning so'zlarini beparvolik bilan tinglashar butlarga sig'inishning bema'niligini gapirganda esa qovoqlarini solib olishar edi hadeb shunday ulardan o'girib yo'lovchi karvonlarga endi beparvo bif bo'lib qolgan edi oradan bir necha yil o'tdi rohibning bir paytlar karvon huzuriga peshvoz chiqib pand nasihatlar qilishlari unutildi shu bois odamlar u haqda odamovi bir kishi deb o'ylaydigan bo'lishdi yillar shu yo'sinda o'tar na kelganlar buxayro bilan ko'rishishni orzu qilar na buxayro ularni qarshisiga peshvoz chiqar edi faqat daraxtzorda dam olish uchun to'xtaganlar xoning yonida quduq suv quduqdan olishar su so'ngra yana yo'llarida davom etishar edi ibodatxonada injil o'qish bilan band bo'lgan buhayro uzoqdan kelayotgan bir karvonni ko'rib qoldi ko'rdi ammo bu karvon bilan bog'liq bo'lgan bir g'aroyib sir sinoatga ham ko'zi tushdi chunki ko'zlarini ishqaladi yana qaradi yanglishmayotgani aniq edi birozdan so'ng karvon kelib daraxtzorga to'xtaganida bulut ham ularning ustida muallaq turib qoldi hech ham hazili yo'q g'aroyib hodisa edi bu bir bulut yoki bulutga o'xshagan ma'naviy shamsiya edi bu rohib karvonda hurmati baland buyuk bir zot borligiga ortiq shubha qilmas edi darhol o'rnidan turdi xizmatkorlariga ovqat tayyorlab dasturxon yoyishni buyurdi bir odam jo'natib butun karvon ahlini ziyofatga taklif etdi yo'lovchilar bu taklifni ma'nosini tushuna olmadilar chunki bunday mehmondo'stlikni sira ham kutmagan edilar kelgan odam butun karvon ahlini ziyofatga taklif qilganida gumonsiray boshladilar yana noto'g'ri eshitgan bo'lmagin birodar har holda xo'jayining darhol bu yerdan ketishsin degan bo'lsa kerak ov yaxshisi yana bir so'ra aniqla chopar buxayroning nima buyurganini juda yaxshi bilardi gapim rost hatto sizlar uchun ovqat pishirishga ham buyurdi abu tolib uning so'zlarini bo'ldi sen yana orqangga qayt nima deganini yaxshilab bil biz bu yerga borganda xo'jayinning haydab yubormasligiga ishonchimiz komil emas buxayroning odami tush ko'rmayotgandek edi ammo u ham ustozining necha yillardan beri kelgan ketganlar bilan sira sira ham qiziqmaganini ish qilmaganini bilardi shu orada ibodatxonaning eshigi oldida ko'ringan buxayro qo'l siltay boshladi marhamat bizning go'shamizga xush kelibsiz deyayotgandek bo'lardi endi haqiqat ro'y rost anglashilgan edi chopar buhayroning buyrug'ini takrorladi karvondagi hamma kishi taklif etildi hech kim orqada qolmasin abu tolib hammaning bu taklifga hozilanishini buyurdi faqat suyukli jiyanini qoldirib yuklarning oldida turib turishni tayinladi karvon ahli katta bir jamoa bo'lib ibodatxona sari yo'l oldi nahotki shu rost bo'lsa ey buhayro bunday saxiylikning boisi nedir sendan bunday taklifni sira kutmagan edik ey buxayro aslida buhayro ham ularni taklif etmoqchi emas edi gaplaringiz to'g'ri ammo bugun kayfiyatim o'zgacha shunday o'zim bir o'tirib sizlar bilan suhbatlashay dedim suhbat shu yo'sinda boshlandi buhayra ziyofat chog'ida yo'lovchilarni birma bir ko'zdan kechirdi ko'zi tushgan zahoti qalbi huzuriga to'ladigan bir chehrani qidirardi ularning orasidan qayta qayta qaradi kutgan odami bularning orasida yo'q edi yanglishganini angladi demak bu safar ko'zlari uni aldabdi da ularning yonidan ketdi darvozadan karvon turgan joyga yana bir bor qaradi ma'naviy shamsiyaning hamon o'sha yerda turganini ko'rdi darhol mehmonlarning yoniga qaytdi karvon ahlidan kim qoldi u yerda ha kichkina bir bola bor edi uni poyloqchi qilib qo'yib keldik uni ham olib kelinglar ammo u kichkina bir bola mayli bola bo'lsa ham iltimosimni qaytarmanglar abu tolib rohibning iltimosiga rozi bo'ldi bir kishini yubordi u shu yerda jimgina o'tirgan nurli bolani yetaklab olib keldi qiziqishi ustun kelib tashqariga chiqqan buhayra butun diqqat e'tiborini ko'zlariga to'plagan edi birozdan so'ng u shamsiya bulutning ham harakatga tushganini va shu tomonga ko'rib hayratdan dong qotdi yuragi to'xtab qolishidan cho'chidi umrida bunchalik hayajonlanganini hech eslay olmasdi bir qo'lini ko'kragiga qo'yar ekan allohning suyukli bir bandasi bilan ro'baru bo'layotganiga ortiq shubha qilmas edi Ya bu so'zlar buxayroning tez tez urayotgan yuragidan chiqayotgan samimiy tuyg'ular edi yuzma yuz kelgan nurli go'dak uni ushbu tuyg'ularga cho'lg'agan edi shu onda shamsiya bulut ham ularning tepasiga kelib to'xtadi buning bulut emasligiga qasam ichishga tayyor edi u hech ko'rmagan g'aroyib bir soya edi bulut bulut emasligi ayon chunki bo'lsa soyasi ham bo'lardi ziyofat tugaguncha undan ko'zini uzmadi kitoblarda o'qigan belgilarni undan qidirardi go'dak qoraqosh qora ko'zli edi boshi kattagina bo'lib gul rangini yodga soladigan tiniq bir chehrali edi barmoqlari etli suyaklari yo'g'on nigohlari jonli doim kulimsirab turardi buhayra abu tolibga o'girildi bu bolaning ismi nima deb so'radi muhammad ijozat bersangiz undan ba'zi narsalarni so'ramoqchi edim marhamat so'rayvering abu tolib jiyaniga o'girildi o'g'lim bu amakingning savollariga javob ber xo'pmi dasturxon atrofida o'tirganlar ovqatlarini yeb bo'lishgach endi bu qariya bilan muhammad ibn abdulloh orasida o'tayotgan savol javobni kuzatib quloq sola boshladilar sendan ba'zi narsalarni so'ramoqchiman lot bilan uzzoga bo'lgan muhabbating haqida to'g'ri javob ber bu so'zlar kulimsirab turgan bolani qovog'ini uyishiga sabab bo'ldi lot bilan uzzoning nomidan qasam ichtirib e mendan hech narsa so'rama alloh haqqi mening ularga nisbatan bo'lgan nafratimni so'z bilan ifodalashim qiyin muhayra bu savolni berish bilan kutilgan ilk javobni olgan edi arablarning suhbatlarini tinglar ekan lot bilan uzzoga bo'lgan mehr muhabbatim haqqi deya bir birlariga qasam ichishlaridan e uni voqif edi ammo u o'qigan diniy kitoblarda yozilgan ma'lumotlarga ko'ra bu bola lot bilan uzzo singari butlarga faqat nafrat hissini tuyishi kerak edi hech kim kutmagan bu javob karvondagi ba'zi kishilarning noroziligiga sabab bo'ldi chunki muhammad nafratlanadigan butlarni o'zlari bilan olib kelmaganliklaridan qattiq afsuslangan kishilar shular edi u holda sendan so'raydigan savollarimga allohga bo'lgan muhabbating haqqi to'g'ri javob ber bajonidil qulog'im senda qanday uxlaysan g'aroyib bir savol edi bu bema'ni savol sifatida qabul qildilar ancha keksayib qolgan buhayro nodonlik qilayotganga o'xshardi inson uxlayotganda qanaqasiga o'z uyqusi haqida xabardor bo'lsin uning qanday uxlashini boshqa birovdan so'rash darkor edi nigohlar abu tolibga qadaldi abu tolib shiringina uxlaydi uyqusida ham uyg'oq paytidagi singari benihoya yoqimtoy demoqchi edi ammo kutilmagan javob abu tolibning bu so'zlariga o'rin qoldirmadi ko'zlarim uxlab ko'zlarim uxlaydi ammo ruhim qalbim doimo uyg'oq odamlar bir biriga qarashi qarashdi g'aroyib bir javob deb o'ylaganlar bo'ldi abu tolib ham ajablanib qoldi Buhayro, bu hayro bu safar ham yonidagilarga o'girildi bu bolaning ko'zlaridagi qizillik haqida nima deysizlar yo'l azobining yota'sirimi yoki kasallik asoratimi yoki tug'ilganidan beri shunaqami uning ko'zlari hamisha shunaqa bo'lgan va hozir ham shunday bu javobni bir necha kishi birdaniga aytdi so'nggi so'z yana abu tolibniki bo'lishi kerak edi u birodarlarining gapini tasdiqladi darhaqiqat uning ko'zlari tug'ilganidan beri shunaqa shundan keyin buhayri boladan ko'ylagini ko'tarishni köy buyurdi badaniga diqqat bilan razm soldi ikki kurak suyagining orasida kattagina o'xshash belgi bor edi biroq hol emas edi yoxud u yerga tuklar yig'ilgan yoxud go'sht parchasi qotib qolganga o'xshardi ammo bunday hol hali inson zotida kuzatilmagan edi shu bois uni ta'riflash ham g'oyat mushkul shu belgini ko'rgach koylagini tarixlarda tafsiloti keltirilmagan yana bir necha savol berildi kutilgan Kütü, javoblar olindi so'ngra buxayra orangizda bu bolaga eng yaqin kishi kim deb so'radi menman xo'p u senga kim bo'ladi o'g'lim bo'ladi bu buhayra yo'q degan ma'noda bosh chayqadi abu tolib uning maqsadini tushundi xo'sh nega otasi bo'lolmas ekanman chunki bu bolaning otasi o'lgan yetim bo'lishi kerak qayoqdan bilasan bilishimni saldan keyin gapirib beraman hozir esa sen to'g'risini ayt haqiqatan ham bu bolaning otasimisan yo'q amakisiman ammo otasidan ham ko'proq yaxshi ko'raman uni u holda ey abu tolib sen darhol bu jiyaningni o'z yurtiga jo'nat yahudiylar unga biror zarar yetkazishidan ehtiyot bo'l chunki ular men bu bolada ko'rgan fazilatlardan voqif bo'lsalar unga bir balo qilishga urinishlari beshakdir jiyaning kelgusida buyuk martabaga sazovor bo'lishi tayin shundan keyin o'n ikki yoshlar chamasidagi dağı... olamlarning xo'jayini shu boladir u kelgusida olamlarning robbi bo'lgan allohning rasuli bo'ladi allohning olamlarga rahmat o'laroq jo'natiladigan payg'ambari mana shu dedi abu tolib birdaniga ko'z o'ngida martabasi oshgan qariyadan so'radi xo'sh aytchi sen bularni qayerdan bilasan oldimizda turgan mana shu muqaddas kitobdan bu kitob allohning so'nggi payg'ambari makka shahrida yaqin zamonda yuzaga chiqishi haqida ma'lumot beradi ushbu payg'ambarning o'ziga xos xususiyatlari ham mazkur kitobda keltirilgan abu tolib kelib ketgan shuncha karvonlarga qayrilib ham boqmagani holda chin ko'ngildan mehmon qilgan qariyaning asl maqsadini tushuna boshladi endi yo'lga chiqish ham yetib qolgan edi xayrlashildi va yurish boshlandi ularning orqasidan ancha paytgacha qarab qolgan bu buhayra yonidagi xizmatkoriga o'girildi ko'ryapsanmi nimani haligi bolaning tepasidagi narsani xizmatkorlar bir birlariga ma'noli qarab qo'yishdi ha ha ko'ryapmiz birozdan keyin biri ikkinchisiga endi toza qarib qaribdi bu çol. dedi ko'rganini hamma ko'rishga qodir buch buhayra karvon orqasidan to ular ko'rinmay karvon ko'targan chang to'zon yotguncha qarab turdi ibodatxonaga qaytarkan ming afsuski umrimning kuz fasli tugamoqda deb ming'irladi vaqti soati yetib o'n ikki o'n uch yoshlarda bo'lgan bu bola voyaga yetib unga nabiylik va risolat berilganda bu qariyaning ustiga tortilgan qora tuproq kim biladi necha marta oyoq osti qilinib shamollar uning hoklarini qay taraflarga uchirib ketarkan buhayra bu xayollardan bu namlangan ko'zlarini kaftlari bilan artdi va osmonga tikilib allohim naqadar go'zal bu bola ollohim derdi